Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 30 may 2026-yil. Hammangizni boshlangan kunlaringiz fayzli, barakali, omadli bo'lsin. Aziz yurtdoshlar, sog' salomat bo'lasizlar. Hammangiz ishlaringizga omad tilaymiz. Hurmatli obunachilarimiz, Bog'ot avtomarketdan bu videomizda sizlarga Bog'ot avtomarket arzon bozorimizdagi mashinalarimizni narx-navlari bilan bir qator tanishtirib o'tamiz. Bu yerda nechik mashinalar bor? Nexia 1, Nexia 2 Matizlarimiz, Damas, Labo, Lacetti Brus 8, Spark. Shuningdek mashinalar bor. Bemalol shuningdek mashinalar kerak bo'lsa, videoni oxiridan ko'rib, like'larni bosib, zarur deshib tursangiz bo'ladi. Hurmatli obunachilarimiz, qaranglar. Bizning manzil Bog'ot Center, Qazaris Urganch yo'lida joylashgan. Bog'otda Billurdan to'xona bor sentrda. Shu Billur to'xonaning to'g'risi. Urganch tarafdan keldingizda, Bog'otni Kuruki, Kurukdan taxminan 300 metr o'tib kelasizlar, Gay bo'ladi. Gayning yonboshi Qazaris tarafdan kelaverishlaringiz esa Bog'ot mol bozori svetofor, shundan ham 300 metr o'tasizlar, 10 qo'llaringizda keladi. Xo'p, aziz yurtdoshlar, birinchi mashinamiz Nexia 1 bo'ladi. Pryamoy egadan kelgan 2007-yil Sonus Tramblor prostoy rollari gidravlika varianti. Mashin 153 ming kilometr yurgan. Propan gaz ballonlari bor. Bo'sh ballonlarda qilgan sostenasi yaxshi, kraskasi, 2 dona kalenkani zangi plus 50 kapotining yuzunda qolgan joylari 100% rodnoy. Salonni sostenalari yomon emas. Avtokreditda chiqmaydi bu sabab yili ko'na generalni beramiz. Bahosi 39 million so'm takaladon yeri. Egalari bilan qo'ldan kelgancha shu narxga ko'ndirib qo'yamiz. Endi ham ustidan kelsangizda men egasini chaqirib beraveraman, o'zlaringiz savdo qilaverasizlar. Qaytib beradan bo'lsa. Xo'p, keyingi mashinamiz Nexia 2 2012-yil Donus 1.6 lyuks konditsioner 200 ming probeg yurgan. Kraskasi faqatgina shu kalenkalarning zangi ishlangan, eshiklarning qolgan joylari 100% rodnoy. Metan gaz baloni bor, metallari 4-pokoleniya, 4 dona bo'sh balon taqilgan. Shumkalari bo'lgan, Magicar pultlari bor. Illik qapti do'stlar. Chexol, rollari qo'yilgan, sostenasi zo'r. Mashinamizga pavuklar ham o'rnatilgan. Normalniy suradi. Bahosi 55 million so'm. Generalni ham beramiz. 30 million so'm bersangizda 1 oy, 1,5 oy bankdan aralashtirmay o'zlarimiz durban bersak bo'ladi. Avtokreditda kamida bir 25 million so'm bilan chiqadi. Xo'p, navbatdagi mashinamiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mashin 170 ming probeg yurgan, kraskasi zangi ishlangan. Mashinamizda 4 dona bo'sh balon taqilgan, metan gaz balon ham o'rnatilgan. Prostoy rollari gidravlika variant, Sonus gibrid varianti bu do'stlar. Generalni beriladi. Mashinamizning bahosi 42 million so'm. Ustida gelishlardan yerlarimiz bor. Navbatdagi mashinamiz Nexia 1 2005-yil Sonus Tramblor Pollux variant. Mashinamiz 190 ming probeg yurgan, kraskasi zangi ishlangan, pryamoy egadan kelib turibdi bu. Metani bor, paket 4 dona bo'sh balonni taqilgan. Motor, hadoyinda hech qanday kamchiliklar yo'q, g'ildiramda chapnak narsalar ham yo'q. Sostenasi idealniy do'stlar. Ama pul surtiradigan emas. Mashinaning bahosi 40 million so'm. Shitir bo'lsa bittadan joy, lekin do'stlar 40 ga beramiz. Avtokreditda chiqmaydi. Generalni beradi. Navbatdagi mashinamiz Lacetti Brus 8 2011-yilda ishlab chiqarilgan, ikinchi pozitsiya 115 ming kilometr yurgan. Mashinaning kraskasi 100% rodnoy, propani bor, 4 yumshoq paket balonida qilgan, o'zini ikkinchi pozitsiya diskalarida turibdi. Salon holatlari ham akkuratniy. Hurmatli yurtdoshlar, miningni sosteniyadagi Lacetti Brus 8 larni topish hozirgi kunda qiyin. Salondan chiqmay turgandan keyin yaxshi sosteniyadagisi kamayib qoladi. Bu do'stlar shu o'ta zo'r sosteniyadagisidan birisi. Bahosi 75 milliondan xayr pul qaytiladi. Kamida bir 35 million so'm bilan chiqadi avtokreditda, dokumentlar addenli bo'ladi. Xo'p, navbatdagi mashinamiz Nexia 2 2014-yil Donus 1.6 mashin 190 ming probeg yurgan, kraskasi zangi ishlangan, metani bor, 4 dona yumshoq paket balonlari taqilgan.
Prostoy rollari gidravlika, chexol, polik, linoleum hamma joyi bor. Generalniy nis beriladi. Mashinaning bahosi 47 million so'm. Xo'p, navbatdagi mashinamiz Spark 2014-yil. Mashina 170 ming kilometr yurgan. Kraskasi Radnoy, metani bor, bo'sh balonda qilgan avtomat Cobalt'ning ko'na pozitsiya diskasi. Ya'ni ko'na variant avvalgi. Mirrors roll, bar, pianer magnitofon, deflektor, aquaprint, black piano ish, video registratorlari qo'yilgan. Generalniy beriladi. Mashinaning bahosi 58 million so'm. Xo'p, navbatdagi mashinamiz 47 million Spark 2012-yil 194 ming kilometr yurgan. Mayda-chuda kraskasi bor, metallari o'rnatilgan, bo'sh bo'lovlari taqilgan. Chexol, polik, linoleum hamma joyi bor. Generalniy beramiz. Mashinamizning bahosi 47 million so'm. Kamida 17 million so'mlar bilan avtokreditga chiqadi. Navbatdagi mashinamiz Kia Carnival 2006-yil dizel motor 300 ming probeg, avtomat korobka, kraskasini bir ko'rsatib olasizlar. Metallari o'rnatilgan. Salon sostenlarini ko'rsangiz bo'ladi. Polni koja salon, avtomat korobka. Xo'p, qaranglar. Knopkalarni ko'rdingizlar-ku, bu yerda, bu yon tarafda hammasi ishlaydi. Nav funksiya ko'rsatilgan bo'lsa, hammasi ishlab turibdi. Bu yon tarafdan shunday knopkalari ko'p. Masalan, bunda yana arqa taraf laboy navada bu portishkani chiqadi, aytadi uni, giradi uni. Hamma o'zi ishlaydi. Egalari mashina shu darajada garantiya berdi. Motorunda, xodoyinda bir yerinde kamisi yo'q. Mashinani olib, haydab, 1,5 kun tekshirib, olaversizlar, mashinadan garantiya berdilar xullas. O'zlaringiz kelib, ko'rib tekshirib olsangiz bo'ladi. Bahosi 10 ming dollar. Kelishiladi. Xo'p, bu xatarni oxirimdan aytamiz. Hozir men sizlarga bu tarafdagi arqa xatarda 3 ta mashina bor, shuni ko'rsatib beraman. Bunda Nexia 1'imiz bor do'stlar. 98-yil motorlar remont bo'lgan, metani basrok 4 yil qolgan. Balonlarning sosteniyasi yaxshi, ikkisi paket arqa tarafdagisi. İkisi normal sosteniyada. Bahosi 13 million so'm. Generalniy bellan. Dogovor duray yo'qligi. Keyingi mashinamiz 2003-yil Sonus Trembler Nexia 1. Mashina Polix variant 100 ming turibdi, 150 ming shuni yurgan. Metani bor, bo'sh balonlari qo'yilgan, kraskasi zang ishlangan. Salonlar ham akkuratniy. Mashina bahosi 33 million so'm. Xo'p, bunda egadan nima kelgan? 15 kelgan. 2008-yil. Buladashmasam 1.6 motor bo'ladi. Metani bor, bo'sh balonlari qo'yilgan. Ustadan bu mashina bu. Hammalarni taxlab, o'zi minib, akkuratni etib haydagan. Bahosi 35 milliondan kelishiladi. Xo'p, hurmatli obunachilarimiz, bunda Nexia 2 2012 gibrid 230 ming probeg, kraska splashnoy, metani bor, generalniy beriladi. 33 dan kelishamiz. Bunda Nexia 2 kredit omatish uchun kelgan bu. Oldindan 8,5 million barasida 2 yil kredit muddati qolgan, 2 million 900 mingdan boshlaydidan kamayib borib 1 million 400 ming so'mda tamom bo'ladi. Kredit omatayliga 14-yil Prosto rollari gidravlika, motorlari zo'r holatda, metallari bor. Mashina bahosi o'zi общий 43 million so'm. Bankdan statkasi shundan. Agar to'layman desangizlar 43 million to'lasangizlar ham bo'ladi. Xo'p, keyingi mashinamiz Damas. 2024 8 ming probeg. Mashinamizga 1,5 oy oldin metan qo'yilgan, paket 4 dona bo'sh balon plus hamma joylari shumka bo'lgan. Shu uchisini 1,5 oy oldin aytgan ekanlar. Salon qismlari polni kojadan turibdi. Bahosi 75 million so'm, 15 million boshlang'ich to'lov bilan avtokreditga chiqadi. Oylik to'lov 1 million 900 dan 5 yilga to'g'ri keladi. Xo'p, bunda Labo 22-yil 94 ming probeg, metani bor, yumshoq balonga taqilgan, 13lik Samarkand diskalari bilan birga. Hamma joyi shumka bo'lgan. Obshivka, salon qismlari полностью kojadan taxlanib turibdi.
Motorlar yaqinda remont bo'lgan. Zadniy moskalotklarida ovozlari yo'q. Ish verajani to'xtatish uchun ham 20 milliondan ziyod ketadi. Sizlar tayyor variantini sozlab oladi do'stlar. Bahosi 72 million shtir sanag'adama beramiz. Avtokrediti 17 million boshlang'ich to'lovi bilan chiqadi. Oylik to'lovi 1 million 700 dan 5 yilga to'g'ri keladi. 17 plus notariusga aylanadi. Keyingi mashinamiz Damas 15-yil 112 ming probeg, rodnoy, metan bo'sh balollari qo'yilgan. Xo'p. Mashinaning bahosi do'stlar 47 million. Kelishiladi. Bunda Matiz bor 13-yil Best 150 ming probeg, shu bir dana krelna kraskasi bor, qolgan joyi rodnoy, metani bor, paket bo'sh balonlarda qilgan. Pultlar ham bor ekan. Plus shumkalar ham bo'lgan. Mashinaning bahosi 33 million so'm. General Dennis beramiz. Navbatdagi mashinamiz Nexia 1 2002-yil Trambler, metani bor, bo'sh baloni bor, motorlar remont bo'lgan, general chiqadi. Sostenasi yomon emas, normal holatda, bahosi 25 million. Bunda Matizimiz bor 2012-yil 200 ming probeg, meda juda kraskasi bor, motorlar remont bo'lgan bir marta, metan bo'sh balonlari qo'yilgan, balon paket generalni beramiz. Bahosi 30 million. Navbatdagi mashinamiz Bamyegadan 2007-yil 200 ming probeg, meda juda bomundam kraska, metan, bundan paket bo'sh balonlar bor, bunga ham generalni chiqadi, bahosi 27 million. Bunda Nexia 2 9-yil Trambler Pollux, meda juda kraskasi bor, metan paket bo'sh balonlari qo'yilgan, motorlar remont bo'lgan, 28 million so'm. Yurtdoshlar, Bog'ot avtomarket arzon bozorimizdagi mashinalarning narx-navlari bilan sizlarni bir qator tanishtirib o'tdik. Qaysidir biri sizlarga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerlarimiz bog'lanib, kelsangiz bo'ladi.